I let it fall, my heart, and as it fell, you rose to claim it. It was dark, and I was over, until you kissed my lips and you saved me. My hands, they were strong, but my knees were far too weak to stand in your arms without falling to your feet. But there's a side to you that I never knew, never knew. All the things you say, they were never true, never true. And the games you play, you would always win, always win. But I set fire to the rain, watched it pour as I touched your face. When it burned, well, I cried, 'cause I heard it screaming out your name, your name. When I lay with you, I could stay there, close my eyes, feel you here forever. You and me together, nothing gets better. 'Cause there's a side to you that I never knew, never knew. All the things you'd say, they were never true, never true. And the games you'd play, you would always win, always win. But I set fire to the rain, watched it pour as I touched your face. When it burned, well, I cried, 'cause I heard it screaming out your name, your name. I set fire to the rain, and I threw us into the flames. When it fell, something died, 'cause I knew that that was the last time, the last time. Sometimes I wake up by the door. That heart you gone must be waiting for you. Even now when we're already over, I can't help myself from looking for you. I set fire to the rain, watched it pour as I touched your face. When it burned, well, I cried, 'cause I heard it screaming out your name, your name. I set fire to the rain, and I threw us into the flames. When it fell, something died, 'cause I knew that that was the last time, the last time. Oh, oh no, let it burn. Oh, let it burn. Let it burn. Yor kutgandim seni bir umr, hayotimga to'ldi baxt surur. Qalbimdagi yaraqlagan dur, xush kelding hayotimga. Qalbimdagi yaraqlagan dur, xush kelding hayotimga. Xush kelding, xush kelding, xush kelding. To'y bugun, taralar kuy bugun, ikki dil baxti uchun aytiladi yor yor. To'y bugun, bir shirin o'y bugun, ikki dil havasda, dillarda bahor. To'y bugun, taralar kuy bugun, ikki dil baxti uchun aytiladi yor yor. To'y bugun, bir shirin o'y bugun, ikki dil havasda, dillarda bahor. To'y to'y bugun bizda to'y, ikki yoshda ajib shirin o'y. To'y to'y bugun bizda to'y, kuyov to'ra kelinchak xushro'y. To'y to'y bugun bizda to'y, ikki yoshda ajib shirin o'y. To'y to'y bugun bizda to'y, kuyov to'ra kelinchak xushro'y. Libosda oyday to'lin kelinchak, yoningdagi vafoli yor muborak. Tangrim bersin ikki dilni baxtiga, o'g'il qiz u qo'llariga belanchak. Oq libosda oyday to'lin kelinchak, yoningdagi vafoli yor muborak. Tangrim bersin ikki dilni baxtiga, o'g'il qiz u qo'llariga belanchak. To'y to'y bugun bizda to'y, ikki yoshda ajib shirin o'y. To'y to'y bugun bizda to'y, kuyov to'ra kelinchak xushro'y. To'y to'y bugun bizda to'y, ikki yoshda ajib shirin o'y. To'y to'y bugun bizda to'y, kuyov to'ra kelinchak xushro'y. Yangi uy ostonasi, orzular koshonasi, muhabbat nishonasi bu. Tinmasin to'y tantana, yangrasin kuylar yana, amalga oshdi mana orzu. To'y to'y bugun bizda to'y, ikki yoshda ajib shirin o'y. To'y to'y bugun bizda to'y, kuyov to'ra kelinchak xushro'y. To'y to'y bugun bizda to'y, ikki yoshda ajib shirin o'y. To'y to'y bugun. Боже, как завидую людям, что спят по ночам, спят по ночам, да. Мне во сне не видеть бы, да, взгляд по ночам, твой взгляд по ночам, да. Боже, как завидую тем, кому звонят по ночам и от чувства кричат, да. Боже, как завидую, завидую, завидую. Грустный город спит, и в ночи счастливый вид. Мы помолчим, и как от твоего сердца снова найти ключи. Тише стучи, душа свой разум ты включи. Градус сердца стремится ближе к нулю, но эту песню для тебя я вновь спою. Тише стучи, ты не молчи, ты все прости и отпусти. Боже, как завидую людям, что спят по ночам, спят по ночам, да. Мне во сне не видеть бы, да, Взгляд по ночам, твой взгляд по ночам, да. Боже, как завидую тем, кому звонят по ночам, я чувства кричат, да. Боже, как завидую, завидую, завидую. Задыхаюсь в одиночестве. Я хочу забыть, но опять никак. И влюбиться хочется, но эта боль убьет во мне романтика. Ты сказала, я не вернусь, но беспокоишь меня в моих снах. Искать похожих на тебя, это так бессмысленно. Боже, как завидую людям, что спят по ночам, спят по ночам. Мне во сне не видеть бы взгляд по ночам, твой взгляд по ночам, да. Боже, как завидую тем, кому звонят по ночам, я чувства кричат, да. Боже, как завидую, завидую, завидую. Suv sepilgan shox supalar, suv sepilgan shox supalar, joy beringlar gelin geldi, yo'l beringlar gelin geldi. Tar açılgan gül gonçalar, joy beringlar gelin geldi, yo'l beringlar gelin geldi. Geldi gelin kadam basıp, geldi gelin kadam basıp, giyo törege münasip, giyo törege münasip. Dostlar salın çihra açıp, joy beringlar gelin geldi, yol beringlar gelin geldi. Geldi geldi geldi, joy beringlar gelin geldi. Geldi geldi geldi, yol beringlar gelin geldi. Bor qizim, omon bor qizim, yangi uying tomon bor qizim. Xudoyimga omonat qildi. Her zaman eng yomon ko'mak bundan ham yaxshi bo'lib kel Xudoyim. Baxtli bo'lsa. Shu baxtli bo'lgan, shu otasini, onasini xizmatlar berib, endigi Xudo xohlasa shu nasibasi beshik to'ylardan o'tirmoqdir nasibasi. Baxtli bo'lsinlar, 2 yosh baxtli bo'lsinlar. Xudoyim endigi beshik to'ylarni o'xshatib o'tirmoqdir. Dilara qizimiz baxtli bo'lg'aysan. Hamisha baxtliman deganlardan ham baxtli bo'lg'aylar. Endi kichiklar beshik to'ylarida kelib xizmat etib o'tirg'aymiz. Shu qizim Xudoyim baxtli bo'lg'ay, taxtli bo'lg'ay. Tushgan xonadonlarga xizmatlari buyurg'ay Xudoyim. Baxtliman deganlardan ham baxtli bo'lib, hamisha o'ynab kulib yurgay. Jamila xolasi? Amin. Xolasi da bor. Dinara kuyov bola ikkingiz bir umr baxtli bo'lg'aysizlar Xudoyim. Xizmatlaringiz ota-onalaringizga buyurib, har zamon o'ynab kulib yurganingizni ko'rganmiz. Endigi shu kunlar beshik to'ylaringizda nasib etsin. Amin. Sizlar ham Xudoyim yaxshi kunlaringizda, yaxshi nelaringizda qaytarg'aymiz. Ben çok mutluyum. Ortingga hech qaytaman dema, nafsingdan kech qaytaman dema, kimga dardim aytaman dema. Pushaymon bor, armon bor qizim, oy bor qizim, omon bor qizim. Parvo qilma bu quvonch yoshi, kelgan baxtingga ishonch yoshi. Qiz boladur palaxmon toshi, har qizga shu zamon bor qizim. Oy bor qizim, omon bor qizim, yoring senga mehribon bo'lsin, otang kabi soyabon bo'lsin. Ko'zim nuri, ko'zlaring kulsin, Erkaligi hamon bor qizim. Oy bor qizim, omon bor qizim. Oy bor qizim, omon bor qizim. Sizlarning chiroyli gulroz qarshaklaringiz ostida, chiroyli tabassumlaringiz ostida davramizga kelin bilan kuyovni taklif qilamiz. Marhamat, to'ylari muborak. Keldingiz kelinoyim, ibolar bilan, adab ikrom va xushhavolar bilan kuyovto'ra xush keldingiz. Egiling kelinoyim, kelin salomi kuyovto'ramizga, to'yxonaga kelgan barcha aziz mehmonlarga bo'lsin. Gul yuzidan pardasini ochib qo'yamiz. Marhamat, olqishlar. Yoshlarimiz baxtli bo'lishsin. Endi sizlardan bitta iltimosimiz bo'ladi. Hamma o'z o'rniga o'tirsin. Faqat kameramanlarimiz qolsin, kelin domodimiz qolsin, go'zal go'zal varisimiz. To'yimizni mana shu yoshlarimizni o'zlarining go'zal go'zal varislari bilan boshlaymiz. Bitta yana chiroyli guldiroz qarsaklaringiz bilan. Kucağımıza alalım lütfen. Dillerde şadlik, tillerde yerler. Tebrikler geldik biz, toyları mübarek. Baktık baktılar, kutlar beraber, kutlar geldik biz. Bugünkü kelin toyları barchamizga mübarek. Assalomu alaykum hanımlar ve cenablar. Assalomu alaykum bugungi to'yxonamizni nurga to'ldirib o'tirgan Fayzga to'ldirib turgan umri azizlar, to'y orzusi ushalgan mezbonlar. Assalomu alaykum Turkmaniston! Xush kelibsizlar. To'ylar muborak bo'lsin, azizlar. Bugun 2023-yilning Turkiya Istanbul Zumray to'yxonasida bugun to'y ekan Shavkat akamiz, Gulsara opamiz, Ulug'bek akamiz, Fazilatxon opamiz xonadonida orzu niyatlari ushalgan o'g'il farzandlari kuyov Hamidbek, qiz farzandlari kelin Didanaxonlarning bugun baxt oqshomi misol to'ylariga tashrif buyurdik. Shu munosabat bilan bugungi har ikkala sulolani to'ylari bilan muborakbod qilar ekanmiz. Muboraklar bo'lsin boshlagan to'ylaringiz. Jumbatli ko'shki ayvon uylaringiz. Mudoma izzatda o'tgan umringiz. To'ylar muborak bo'lsin Shavkatjon akamizga. Qutlu qalamli kelin muborak bo'lsin Gulsaraxon opamizga. Ulug'bek aka, Fazilatxon opa, to'ylar muborak bo'lsin. Fazilat opa, hamma umid qilibdilar o'z farzandini. O'z jonidan ortiq bilar dilbandini. To'ylarini orzu aylab farzandini. Bugungi farzandlaringizni to'yi muborak bo'lsin. Biz aytamiz size göz aydınlı. Gözünüz aydın, kuyov muborak bo'lsin, qudachilik ming yilchilik bo'lsin. Inshaalloh bugun mana shu farzandlaringizni yayla to'ylarda diydorlashayotgan ekanmiz. To'ylar muborak bilan kelgan ekanmiz. Xudo xohlasa siz xudolar xonadoniga Shavkat akamiz, Gulsara opamiz xonadoniga Ulug'bek aka, Fazilat opa qo'shasidan oltin beshiklarni, oltin belinchaklarni olib borganda nabiralar bo'libdi. O'zbekchasini aytganda aqtiqlar bo'libdi, to'g'rilar bo'libdi deb kelib tabriklab o'tirish barchamizga nasib qilsin deymiz. Yana bir bora sizlarga to'ylar muborak bo'lsin, qutlu bo'lsin bu to'ylaringiz. Jannat gulzoridagi joylaringiz, orzulab qilgan to'ylaringiz, orzuli to'ylar Ulug'bek aka to'y muborak bo'lsin. Fazilat opa boshlagan to'ylaringiz muborak bo'lsin. Hojiboyevlar, Normetovlar sulolasiga. Azizlar, bugungi to'yimiz sababchisi mana sizu bizni ko'zimiz o'ngida turgan kuyov Hamidbek, kelin Dinoraxon. Hurmatli kelin kuyov, to'ylar muborak bo'lsin. Kuyov, mana bugungi kunda Allohim sizlarni kelin kuyovlik maqomi bilan siylagan ekan, inshaalloh kechiktirmadan ota-onalik lavozimi bilan ham siylasin. Men sizlarga Allohdan va baxtdan taxtdan boshlaringizga oltindan toj, ishlaringizda rivojlanib qolar ekanman. Hamidbek, Dinoraxon, baxtliman deganlardan ham baxtli bo'lgaysizlar. Azizlar, endi shu kunlarga yetganlar bor, yetmaganlar bor. Alhamdulillah, mana sizlar bilan mana shu Turkiya Istanbul Zumray to'yxonasida diydorlashayotgan ekanmiz. To'ylar to'ylarga ulashsin deya o'tganlarni yod etmoq sizu bizga qarz. Ana shu qarzni ado etmoq har birimizga farz albatta. Shunday ekan azizlar, bu dunyodan o'tganlarni ruhlarini avvalambor yod aylab o'tsak. Bu dunyodan o'tgan O'rinboy otamizni ruhlari shod bo'lsin. Ana beva anamizni yotgan yerlari yaxshi bo'lsin. Jumayoz otamizni, Norjon onamizning yotgan yerlari yaxshi bo'lsin. Sizlardan bitta iltimosimiz bo'ladi endi o'zlarimizni ichimizdan bilgan duolarimizni qilgan holda mana shu onalarimizni, bobolarimizni, momolarimizni ruhlariga bir duo fotiha qilib qo'yamiz. Albatta, hayot bo'lsa yo'limizdan chiqib turmasmadilar. Go'zalliklar aytib so'rashmasmadi. Farzandlar tilab turmasmadi. Bu dunyodan Dunyodan o'tgan O'rinboy otamizning yotgan yerlari yaxshi bo'lsin. Alabiva onamizning joylari jannat makon bo'lsin. Jumayoz otamizning Norjon onamizni ruhlari shod bo'lib tursin. Azizlar, qarinchoqqa bermangiz ozor, birovni ko'nglidan degmangiz zinhor. Bu bir daryo dengiz qalqib turuvchidir. Hayot bo'lsa yo'limizga chiqib turmasmadi, ko'z aydinlo aytib so'rashmasmadi. Bugun mana shu yoshlarni ajoyib bo'ylarini ko'rib, ajoyib to'ylarini ko'rib, Turkmanistondan durib o'zlarining fatihalarini berib turmasmadi. Yotgan yerlari yaxshi bo'lsin, joylari jannat makon bo'lsin. Hojibayevlar oilasi, Mamedovlar oilasi yaxshi niyatlar bilan bugun bismillah deb to'y boshlagan ekanlar. Keling endi bismillah deb to'yimizni ochiq deb e'lon qilib bersalar, man davramizga hurmatli aziz mehmonlarimizdan Ro'zmatjon og'amizni man mikrofon oldiga taklif qilaman. Marhamat og'a, xush keldingiz. To'ylar muborak bo'lsin. Keling, kelin muborak bo'lsin. Rahmat. Assalomu alaykum. Shu uzoq yaqindan kelganlar, qarindoshlar, xudolar, to'ylar o'ngdan bo'lsin. Shu boshlangan to'ylar o'ngdan bo'lsin, kelin oyog'i yarashsin. Iloyim shu xudo yaxshi qatnashib kuyov bola yaxshi bo'lsin. Iloyim shu to'yni ochiqdan e'lon etaman. Yeb ichib borgan o'tiravergan. Akalar, baxtli bo'lsin shu yoshlar. O'ngdan bo'lsin to'y. Rahmat. Rahmat, rahmat, salomat bo'ling Ro'zmatjon og'a, sizga ham to'y muborak bo'lsin. Marhamat, keling, o'tiring. Baxtli bo'ling. Azizlar, mana bismillah deya Ro'zmatjon akamiz o'zlarining chiroyli to'y tabriklari bilan, dil izhorlari bilan to'y dasturxonini ochiq deb e'lon qildilar. Mana oldingizga shukrona dasturxonlarimiz yozilgan. Bismillah deya nonlardan sindiring. Shoyat topgan tutganlarimiz yaxshi kunlarimizga yetirsin. Biz ham yaxshi niyatlar qilib to'ylar qilaylik, uy-joylar qilaylik, mashin arabalar olaylik deb bismillah deb shukrona dasturxonimizga marhamat qiling. Nonlarimizni sindirib bismillah deb sizlarga yoqimli ishtaha tilagan holda azizlar to'yimizni biz san'atkorlar endi badiiy qismiga o'tamiz. Azizlar, bugungi mana shu to'yimizni Hamidbek Dinoraxonlarning to'ylarini bir umrlik video tasmalariga efir qilib borayotgan Samir video studiyasining operatorlarimizni sizlarning xizmatingizda bo'ladilar. Qolaversa bugungi to'yda sizdek qalbi go'zallarga o'zlarining shirin kalomlari bilan, qutlu to'ylar muborak sadolari bilan, qutlu to'ylar o'yinlari bilan kelgan Turkiyada o'zlarining chiroyli professional DJ operator yigitimiz, ayniqsa bugun to'yda go'zal o'zlar bir prizlari bilan kelgan hamda mana operatorimizni ham bugun mana shu DJ nimangizni yangi oldik. Bir maşallah alalım, maşallah. Hamdam DJ sizlarni xizmatingizda bo'ladilar. Hamdam Alloh tomonidan berilgan san'atingizga ko'z tegmasin. Endi Xudo xohlasa mana shu to'yimizni sizlar bilan birgalikda Hamdam DJ bilan birgalikda fayzli qilib o'tkazamiz degan niyatdamiz. Marhamat, omad yor bo'lsin, to'ylar muborak bo'lsin. Yuzda quvonch, dilda ishonch, yaxshi niyat ila qo'lingni och, abadiy muhabbat hadya etsin dildoshim. Yuzda Oublie-moi, fais ta route et je fais la mienne. J'ai pas la haine, mais je te le souhaite. Ne reviens plus jamais, j'ai senti que le mal. Avant je regardais tout mon fort, et je me demandais qui avait fort. Je connais pour moi, je t'ai tout donné. Le refaire une autre fois, plus jamais. Les yeux vers les cieux, mon cœur tu l'as fendu en deux. J'ai brisé ce qui me terre du précieux. Kaymakam dedim seni, kaymakam dedim seni, kaymakam dedim seni, kaymakam dedim seni. Thank you.